Xohlasa, iloji boricha qo'limdan kelgancha to'liq обзор qilib beraman. Xudo xohlasa, ikkalar temir cho'tkalari 100ga 100 beriladi. Stabilizatorlari qo'shib beriladi. Bepul. Доставка si vodiy bo'ylab mutlaqo bepul. Endi, akalar, motor miyasi, akalar, bu aqlli. Bizniki anaqa desam bo'ladi sizlarga. Qo'l bola yig'ilmagan. Обязательно компьютерный variant. Bitta ko'rib qo'yasizlar. Компьютерный variant hatto Wi-Fi'da ham ishlaydi. Hatto gazeta qog'ozlarni ham chiroyli qilib, бирка lar qilib chiqarib qo'ydik. Xo'p. Ha, размер larga keladigan bo'lsak, 15 kilovatdan 2500 kilovatgacha bor. Заказ asosida yasaniladi. Faqat qanaqa? Manga 2500 lik kerak desalar, yasab beradi. Endi bu narsa katta. Asosiy ko'rgazmalar uncha kam bo'ladi. Ko'rib qo'yasizlar. 2500 kvadratlik, xudo xohlasa. Xo'p, bunimiz 1000 kvadrat, 1000 kvadratlik, 750 talik, 500 kvadratlik, 300 kvadratlik, 200 kvadratlik. Nechtalik kerak? Nechtalik? Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Доставка mutlaqo bepul. Listlarga kerak kelinadigan bo'lsa, listlar to'rli, qora российский list, ustalar tilida aytganda juda baquvvat bo'ladi, o'tga chidamli bo'ladi. 2 yil katol ishlatmaysiz, 5 yil, 6 yil umri uzoq bo'ladi. Mana, akalar, yana endi nahob narxiga keladigan bo'lsak, 1100 dollardan boshlanadi. Ag'a ketaveradi, akalar, 5700 dollargacha. Xo'p, bizda, akalar, hamma yo'q. Bitta ko'rasizlar, hamma yo'q bizda, akalar, texnika. Bizniki sex yoki masalan mana uy emas, bizniki zavod. Bir e'tibor berasan. Bu bitta angarimiz. Bu yoqda bitta angarimiz bor, akalar. Ularni yana bitta angarimiz bor, akalar. Bu yoqlarda ham angarlarimiz ko'p. Bizda hamma yo'q. Oddiy hammasi odamlar горелка ni so'raydi. Горелка da bitta narsani e'tibor berasizlar. Ko'ryapsizlar, qo'limda birli og'ir российский temir listdan bo'ladi. Bu degani 20 yil kamida sizni qaritadi. Boshqa ma'lumot qolmadi deb o'ylayman. Voha bo'ylariga доставка si kelishilgan holda pastda nomer qoldiramiz. Deganda ertalab sog' bo'lasizlar.